Gentra olyapti kreditga. Naqd pulga Nexia 2 avtomat olib berdim, aka. Avtomat коробка Nexia 2. Hozir bitta layk bosib qo'ying, aka. Yurganini qarang. Yurgani 327 ming yurgan, yurishlari behisolat deyaptilar. 327 ming halol пробег. Yurgan, краска si qanaqa edi? 30 15-20%? 15-20% краска deyaptilar. 1.6 1.6. Hozir bitta layk bosib tashlamaysiz bo'lmaydi-yu. Yili 2009-yil. Aka, eng zo'ri avtomat коробка. Генеральный давление beraveramiz a. Metanga yuradi. Yaxshi narx deb o'ylayman. Narxini necha pulga beramiz? Benzinga ham. Aka? 4000. Ha? 4000 tushib beramiz. Bo'lishini aytib beraylik, obunachilar bezor qilishmaydi. Bo'lishi danga pul sanayman. Danga pulni sanayman degan, shishta sanayman deganlarga 3,5 ming dollarga bo'lishi. Pastda raqamlar qoldirib beramiz. Layk bosmaganlar qora qizga uylansin. Bitta orqalaridan ko'rsatib berinda, чисто ishqiboz bo'lib qoldim. Eng qizig'i avtomatligi zo'r ekanmi. Sog' bo'linglar.